Assalomu alaykum. Tezkor yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, video ostida bir dona like tugmachasini bosib qo'yib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Yaqin daqiqalar ichida yashil kanalda men Aziza G'aybullayevna sizlar bilan birga bo'laman. Bugun O'zbekistonda qanday ob-havo kuzatiladi? O'zgidromet ma'lumot berdi. Bugun kunduz kuni O'zbekistonda yog'ingarchilik kutilmaydi, faqat Samarqand, Surxondaryo, Qashqadaryo viloyatlarida ba'zi joylarda yomg'ir yoqadi. Bu haqda O'zgidromet ma'lumot berdi. Unga asosan shamol 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Havo 9-14 daraja iliqqacha isiydi. Poytaxtda yog'ingarchilik kutilmaydi. Havo harorati 11-13 daraja iliq bo'ladi. Tog'li hududlarda ba'zi joylarda yog'ingarchilik bo'ladi. Tuman tushishi mumkin. Shamol 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Havo harorati 4-9 daraja iliq bo'ladi deyiladi xabarda.